Viloyat turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi tomonidan ommaviy axborot vositalari xodimlari, jurnalistlar, viloyatdagi tur agentliklari vakillari ishtirokida info tur tashkil etildi. Ishtirokchilar tur doirasida G'alarol tumanining etnoturizm, ziyorat turizmi imkoniyatlari shuningdek, uy mehmonxonalaridagi xizmat ko'rsatish sifati bilan yaqindan tanishishdi. G'alarol tumani ham viloyatning turistik hududlaridan biri hisoblanadi. Tumanning o'ziga xos hunarmandchilik an'analari, milliy taomlari, tarixiy qadamjolari, go'zal tabiat manzaralari mahalliy va xorijiy sayyohlarda qiziqish uyg'otishi tayin. Dastlab infotur ishtirokchilari gilamdozlik ustaxonasida bo'lib, asrlar davomida saqlanib kelayotgan ushbu hunarning o'ziga xosliklari, ish jarayonlari bilan tanishdilar. Shundan so'ng Mo'jaz qishloqdagi uy mehmonxonada bo'lib, u yerda sayyohlar uchun taklif etiladigan xizmat turlari haqida ma'lumot oldilar. Bugungi kunda Jizzax viloyatida 146 oilaviy mehmon uylarimiz o'z faoliyatini olib bormoqda. Albatta, 2023 yilda bundan-da oilaviy mehmon uylar sonini ko'paytirish rejasini kiritganmiz. Tog'li hududlarimiz, Zomin, Baxmalda, balki o'sha G'allarol tumanining o'zini betakror tabiati, baland yuqori tog'lari bilan hozirgi kunda sayyohlarni e'tibor tortmoqda. Bundan tashqari G'allarol tumanimizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu joyda ziyoratgoh joylarimiz, maskanlarimiz borligi hozirgi kunda qo'shni viloyatlarimiz ham e'tibor tortmoqda. Jumladan, ayni G'allarol tumanini mana shu Avliyo qishlog'ini oladigan bo'lsak, Said ibn Vaqqos ziyoratgohini joylashganligi sababli har yili bu yerga mahalliy sayyohlarning soni ko'payib bormoqda. Jumladan, ushbu sayyohlarga qulaylik yaratish maqsadida qishloqda yashab turgan aholi o'zlarini uylaridan oila mehmon uylari tashkil qilingan. Eng qizig'i, ushbu kichkinagina qishloqchamizda ham aholi tomonidan 3 ta hozirgi kunda oila mehmon uylarimiz bunyod etilgan. G'allarol tumanidagi Said ibn Abu Vaqqos majmuasi nafaqat tumanda, balki viloyatda ham sayyohlar eng ko'p ziyorat etadigan manzillardan biri. Mavsumda minglab mehmonlar ziyoratgoh, unga tutash hudud tabiati, qishloq aholisi turmush tarzi bilan tanishish maqsadida majmuaga kelishadi.